Shar'iy qoida bor dunyo ishlarida dedi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning hadis muboraklaridan olingan. Dunyo ishlarida o'zingizdan pastga qaraysiz, oxirat ishlarida, din ishlarida o'zingizdan tepadagi qaraysiz. Dunyo ishlarida o'zingizdan pastdagi qaraydigan bo'lsangiz, bor ne'matlarni ko'ra olasiz, o'zingizdagi ne'matlarni va shukringiz inshaalloh karim ziyoda bo'ladi. Oxirat ishida, din ishida esa, taqvo ishlarida esa o'zingizdan tepada turgan, ko'proq ibodat qiladigan, ko'proq yaxshi ishlarni, savobli ishlarni qiladigan insonlarga qaraydigan bo'lsangiz, o'zingizda kamligini his qilasizda, yaxshilikka qarab intilasiz. Mana o'sha savobli ishlarni qilay deysiz, mana o'sha xayr ehsonni qilay, mana o'sha insonga o'xshab pokiza yuray, qalbim pok bo'lsin, amalim pok bo'lsin. Qanday yaxshi inson boshqalarga ozor bermaydi, tili bilan ozor bermaydi, qo'li bilan ozor bermaydi, g'iybat qilmaydi, yolg'on gapirmaydi.